Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Yana sizlarni inspektorning rasmiy YouTube kanalida ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Agarda sizda Inspektor Star AI radar detektori bo'lsa-yu, uning so'zlamalari nima vazifani bajarishini bilmayotgan bo'lsangiz, ushbu video aynan siz qidirgan video. Demak, bugun biz aynan shu Inspektor Star AIning so'zlamalari haqida gaplashamiz. Siz esa kanalimizni rivojlanishi uchun obuna bo'lishni, like bosishni va izohlarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Demak, biz boshladik. Aziz do'stlar, hozir biz sizlar bilan Inspektor Star AIni so'zlamalarini ketma-ketlikda ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda keling, Inspektor Star AIning tugmachalari nima vazifa bajarishini ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda ushbu tugmacha mana so'zlamalarga kiradi. Ya'ni bu so'zlamalar ham 3 bo'limdan iborat. Radar qismi bo'yicha, baza qismi bo'yicha va umumiy so'zlamalar, ya'ni radar detektorining umumiy so'zlamalari. Xo'p, aziz do'stlar, endi ikkinchi tugmacha M tugmachani ko'rib chiqamiz. Bu ham OK vazifasini bajaradi, ya'ni Enter tugmachasi va albatta rejim almashtiradi. Va albatta shu tugmachani bosib turadigan bo'lsangiz, ma'lum bir soniyadan so'ng siz aynan turgan nuqtangizni o'zini miyasiga saqlab oladi va siz ushbu nuqtaga yaqinlashganingizda ogohlantirishni boshlaydi. Bu nima uchun kerak? Agar shahringizga ko'chma 3 oyoq radarlar yoki erkin patrul yoki hozir qo'yilmayapti, balki qaytib qolar, qaytmasin, multi radarlar o'rnatiladigan bo'lsa, o'sha nuqtaga bosib turadigan bo'lsangiz, o'sha nuqtani miyasi saqlab qoladi va o'sha nuqtaga yaqinlashganingiz sari ogohlantirib turadi. Xo'p, uchinchi tugmachamiz bu ovoz ko'taradigan tugmachasi. Mana ko'rib turganingizdek, 5 pog'onadan iborat. Maslahatim 3 ga yoki 4 ga qo'yursangiz bo'ladi. 5 juda ham baland mana. Trassa rejimi. IQ. Trassa rejimi. 3 normallik deb o'ylayman. Bu tugmacha esa bu yorug'likni sozlaydigan, o'zingizga moslab yorug'lik qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Va albatta shu tugmachani bosib turadigan bo'lsangiz, Wi-Fi ga ham kiradi. Mana bosib turamiz. Wi-Fi haqida ma'lumotlar bor. Ko'rgansiz deb o'ylayman. Va kanalda ham mavjud, qanaqa qilib yangilash bo'yicha. Demak, do'stlar, tugmachalar haqida ma'lumotga ega bo'ldik. Agarda siz ushbu videoni radar detektoringizni dasturiy ta'minotni yangilaganingizdan so'ng, ya'ni proshivka qilganingizdan so'ng ko'rayotgan bo'lsangiz, birinchi navbatda sizga birlamchi so'zlamalarni tiklab olishingiz kerak. Va hamma narsa o'z joyiga tushadi va yarkisini to'g'rilab olamiz sizga ko'rinish uchun va ovozni ham to'g'rilab olamiz. Xo'p, so'zlamalarga kirganimizda birinchi navbatda bizga bir-biriga juda ham bog'liq bo'lgan shahar 1, shahar 2 trassa rejimlari mavjud. Xo'p, bu qanday foydalaniladi va nimalarga xos bu? Misol uchun buni ichidan radarlarni signalini o'chirib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni signaturasini har bittasini Avtocon, Hikvision, Lochin, Cosmecam, misol uchun mana bu yoqda ayrim radarlar o'chiq turibdi. Sababi IQ rejim mavjudda. Bu IQ rejimga to'xtalib o'taman. IQ rejim bu siz uchun rejimni tanlab beradigan rejim hisoblanadi. Misol uchun past tezlik paytingiz 20-30 da radarlar jarimaga tortmaydi-ku. Probkalar tushib qolgan paytingiz va shunday o'xshash holatlarda sizni radar detektori bezovta qilmasligi uchun o'chirib qo'yilgan bo'ladi va bunga tegishishni tavsiya etmayman. Shahar rejimida hamma narsa yoniq va trassa rejimida ham xuddi shunday yoniq bo'ladi. Misol uchun faqat K o'chish va lazer o'chgan bo'ladi. Bularga tegishishni tavsiya etmayman. Rejim tanlash bu yoqdan o'zgartirib qo'ysangiz bo'ladi. Sababi mana misol uchun mana tugmachani bosgan paytingiz o'zgartirgandan keyin shahar rejimi, trassa rejimi. Hamma rejimlar ko'rinib chiqadi. Maslahatim bunga tegishmaymiz. Yo'q qo'yib, faqatgina IQ rejimga qo'yib qo'yamiz va trassa. Chunki IQ rejimning o'zi sizga rejimlarni o'zi tanlab beradi, tezligingizga qarab. Shuning uchun shuni o'zi yetarlicha deb o'ylayman. Xo'p, buni ko'rdik. Bu mana shahar 1 dan shaharga o'tishi, shahardan trassaga o'tishi bu IQ rejimdagi. Mana 40 km/soatdan oshganingizdan shahar rejimiga o'tadi. 60 dan o'tganingizdan o'zi trassa rejimiga avtomatik tarzda o'tadi. Juda ham qulay, siz uchun o'zi rejimlarni tanlab beradi. Xo'p, shahar tezlik chegarasi va trassa tezlik chegarasi. Bular nima? Har ikkalasi bir-biriga bog'liq bo'lgan funksiyalar. Ya'ni, misol uchun siz mana shahardan yo trassadan probkaga tushib qoldingiz. Oldingizda radar bor deylik. Qanaqadir 3 oyoq qo'yilgan yoki tepada 3 oyoq qo'yilgan yoki tepada statsionar radar qo'yilganmi, o'zidan nur tarqatyapti deylik. Endi o'ylab ko'ring, o'zi siz 5 tezlikda yoki bir joyda qotib qolgansiz. Radar detektor sizni boshingizni og'ritmasligi kerak-ku. Shuning uchun 40 km/soatgacha radardan chiqayotgan signallarni qabul qiladi, lekin ovoz bo'yicha ogohlantirmaydi.
ekranda mana bu yoqda paydo bo'ladi. Mana bu yoqda misol uchun avtokon yoki qanaqa radar bo'lsa, signal paydo bo'lib, mana geygerlar to'lib boradi, lekin ovoz chiqarmaydi. 40 dan o'tganingizdan radar sizni ovoz bilan ogohlantirishni davom ettiradi. Tezlik chegarasi davomiyligi. Aynan shu narsani davomi, mana ikkita funksiyani davomi hisoblanadi. Bu yoqda GPS ni ham qo'shsangiz bo'ladi, lekin men GPS ni tavsiya qilmayman. Xayol bilan jarimaga tushib qolish ehtimolingiz bor. Shuning uchun bunga ham tegishilmaydi. Maksimal tezlik sozlamasi bu nima desam ekan? Buni kamdan kam holatda so'rashgan, lekin so'rashgan, ya'ni bir akamiz jarimaga tushib juda ham charchab ketgan ekan. Menga shunaqa funksiya qilib berganki, shu tezligim 70 dan oshganda titillab boshimni og'ritsam, tezligimni pasaytiray deyishgan. O'shanga belgilangan tezliklarni qo'yib berganman. Xullas 70 qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz yoki 80 qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, 80 dan o'tishingiz bilan radar detektor sizni ogohlantirishni boshlaydi. Tezligingizni pasaytiring deb. Avtomatik ovoz pasaytirish va kechiktirib ovoz pasaytirish ikkalasi ham bir-biriga mos funksiyalar. Misol uchun siz yo'lda harakatlanib ketyapsiz. Misol uchun inspektor saroyida ikkita e'lon bo'lgani uchun radarlarni, misol uchun avtokon, megakamlarni juda ham uzoqdan aniqlaydi. Radarni aniqladi deylik va mana bu yoqda 5 soniya, bu yoqda 50%. Radar detektor 5 soniya davomida bor ovoz bilan sizni ogohlantiradi. 5 soniyadan so'ng ovozi 50% ga pasayib, radar detektor pastroq ovozda ogohlantirishni davom ettiradi. Istasangiz buni foizini kamaytirishingiz mumkin yoki soniyasini ko'paytirishingiz mumkin, yoki o'chirib qo'yishingiz mumkin. Ogohlantirish ustuvorligi erda GPS turishi kerak, ya'ni oldingizdan radar chiqadigan bo'lsa, statsionar va signal chiqaradigan radar uch oyoq qo'yilgan bo'lsa, birinchi navbatda baribir radar signal bo'yicha ogohlantiradi. Bunga ham tegishilmaydi. Demak, radar qismi bo'yicha hammasi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Undan keyin mana ikkinchi bo'limga o'tamiz. Eslatib o'taman, mana bu tugmachalar tepa-pastni vazifasini bajaradi. GPS ogohlantirish masofasi, bu yoqdan statsionar radarlarni necha metrdan ogohlantirishini belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Bu yoqda 700 metr turibdi. 1 kilometrgacha yoki avtomatik tezligingizga qarab ogohlantiradi. Eng yaxshisi bu 700 metr, yana o'zingizga moslab kamaytirib olsangiz bo'ladi. Bu xuddi o'sha narsa, orqa tomondan uradigan radarlarni ogohlantirish masofasi. Maksimal mumkin tezlik, agar bu yoqda misol uchun 2 qo'yadigan bo'lsak, radar detektor misol uchun oldingizda radar bor, 70 ga qo'yilgan deylik va sizga 2 qo'yilgandan so'ng 72 harakatlanishni boshlasangiz, ya'ni belgilangan tezlikdan 2 ko'p harakatlanishni boshlasangiz, radar detektor sizni ogohlantirishni boshlaydi, ya'ni tezligingizni pasaytiring deb. Bu o'zingizga mos qilib qo'ysangiz bo'ladi. Yuqori tezlik ogohlantirish tovushi, ya'ni tezligingiz oshib ketgan payti sizni ogohlantirish ovozi, ya'ni odatiy bo'lgan, sokinroq bo'lgan bip ovoz. Agarda siz juda ham yo'llarda charchaydigan bo'lsangiz va xayollaringiz tez-tez ketib qoladigan bo'lsa, sizga uyg'otuvchi sifatida maxsus tovushni qo'ysangiz bo'ladi. Bu yoqda sirena chaladi, haqiqatan sirena chaladi va uyquni ochib yuboradi. Bu uzoq masofalarda ko'p harakatlanadigan akalar so'ragan, shuni qo'yib berardim. Juda ham zo'r funksiya deyishardi. Lekin agarda siz kam yuradigan bo'lsangiz va asabingizga tegadigan bo'lsa bunaqa ovozlar, eng zo'ri bip ovoz. Yoki ovozni o'zi qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Agar tezligingiz oshib ketadigan bo'lsa, diqqat qiling, tezlikni pasaytiring, diqqat qiling, tezlikni pasaytiring deb ogohlantiradi. Bu ham o'zingizdan kelib chiqqan holda. Yuqori tezlik ogohlantirish barcha turishi kerak, bunga indamaymiz. Masofani ogohlantirish, buni yoqib qo'yish kerak. Nimaga deysizmi? Bu funksiya juda ham qiziqarli funksiya bo'lib, misol uchun radar bor, radargacha 600 metr masofada ogohlantirdi, 700 metr deb. Har 200 metrda sizni ogohlantirishni boshlaydi, ya'ni 600, 400, 200 va radardan o'tildi deb ogohlantiradi. Buni yoqib qo'ysangiz juda qiziqarli funksiya bo'ladi. O'sha radardan o'tgan paytingiz obyektdan o'tildi deb ogohlantiradi yoki umuman ogohlantirmasligi mumkin, yoki ovozli signal deb ting deb ovozli signal bilan ogohlantiradi. Bu o'zingizni xohishingiz, lekin men ovozni turishni tavsiya qilaman. GPS obyektlarni tegishmaymiz, chunki bu yoqdan tepadagi radarlarni o'chirib qo'ysangiz bo'ladi, statsionarlarni ogohlantirishini. Mana misol uchun soxta radar, Pluton va shunga o'xshash radarlar turibdi. Bu esa o'shaning davomi, svetofor nazorati, chorraha nazorati, avtobus qator nazorati, to'xtab turish taqiqlangan nazorat. Xullas, bu yoqqa tegishmaymiz. Agar tegishadigan bo'lsangiz, ayrim radarlar sizni ogohlantirmay qo'yishi va siz jarimaga tushib qolish ehtimoli katta.
Bu foydalanish nuqtasini o'chirish, bu M tugmachasini aytdim-ku, miyasi saqlab qo'yadiganini. Agarda o'sha joyda radar turmayotgan bo'lsa yo bazaga qo'shiladigan bo'lsa, shu yerdan barcha nuqtalarni o'chirib tashlasangiz bo'ladi. Bu mobil baza bo'limi ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi sozlamalarga o'tamiz. Displeyni avto o'chirish. Bu 1 va 2 daraja mavjud. Bu o'zining vaqtlari, ya'ni bittasida kamroq, bittasida ko'proq va ekran o'chgandan so'ng ekran lavhasi yonib turadigan bo'lsa, sizda ekranda to'laqonli katta speedometrga aylanadi. Bu juda ham qulay va menga juda ham yoqadigan funksiyalardan biri. Bu bildirishnomalar, mana radar detektor birinchi yongan paytdagi yoki radar detektor sun'iy yo'ldoshga uzilib qayta ulangan paytdagi ogohlantirishlar, birinchi yongan payt misol uchun sun'iy yo'ldoshga ulangan ogohlantirishi yoki barchasini qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Yoki yo'qilganda Xo'p, bildirishnomalar bunda barchasi turishi kerak, ya'ni birinchi yongan payti sun'iy yo'ldoshlarga ulangani va yoqilganda ilk ovoz ham aytadi, ya'ni xavfsizlik kamarini taqing deb ogohlantirishi xullas kalom bu barchasi turishi kerak. Tezlik va kompasni ham qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. Endi bilmadim kimga qanaqa. Men bu yoqda kompas paydo bo'ladi. Agar shu sohada shug'ullanadigan yoki kompas kerak bo'ladigan odamlar uchun juda ham qulay deb o'ylayman. Agar shart bo'lmaydigan bo'lsa, shaxsan o'zim o'chirib qo'yaman. Vaqt zonasi +5 bu O'zbekiston vaqti. Tilni bu yoqdan rus tiliga, ingliz tiliga o'tkazib qo'ysangiz bo'ladi va to'laqonli rus tilida ogohlantiradi yoki o'zbek tiliga qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, to'laqonli o'zbek tilida ogohlantiradi. Hudud tanlash bu O'zbekiston turadi. Hudud tanlash bu ham juda ham qiziqarli funksiyalardan bittasi, chunki ushbu radar detektorni siz nafaqat O'zbekistonda, balki Rossiya va qo'shni Qozog'iston, Qirg'izistonda ham ishlatishingiz mumkin. Agar siz safarlar chiqadigan bo'lsangiz, shunday regionni Rossiyaga o'tkazib qo'ysangiz bo'ldi. Hammasi Rossiyada ishlaydigandek bo'lib ishlaydi va qo'shimcha signaturalar ochiladi. Men bu yoqda regionni rusga o'tkazaman, tilni ruscha qildim deb o'ylamang, chunki agar bunaqa bo'lib qoladigan bo'lsa, radar detektor O'zbekistondagi radarlarni ko'rmay qoladi va siz jarimaga tushish ehtimoli oshib ketib qoladi va shu narsaga juda ham ko'p e'tibor bering. Mana men bu yoqda ru turibdi, bu Rossiya regioni degani. Va yana buni kiramiz. Fiber regiondagi O'zbekistonga o'tganimizdan keyin men bu yoqda o'z turishi kerak. Ko'ryapsizmi? O'zbekiston. Shu narsaga juda ham e'tibor bering. Mana birlamchi sozlamalarni tiklash mavjud. Shu birlamchi sozlamalarni tiklashni ha bosadigan bo'lsangiz, hamma qilgan sozlamalar o'z holiga qaytadi. Ya'ni bu narsa nima uchun kerak? Siz mana sozlamalarni kovlab qanaqadir xato ish qilib qo'ydingiz, radar detektoringiz yaxshi ishlamayapti. Shu narsaga kirib bitta hana bosadigan bo'lsangiz bo'ldi. Radar detektor yana ajoyib ishlashda boshlaydi. Mikrodastur versiyasi bu radar detektorda qanaqa dasturiy ta'minot turganini ko'rsatadi, ya'ni proshivkasi. Bu ana FW'si 127, RDS 2.0, bazasi 25-yil, 12-oy, 27-sana, ya'ni yangi yilga 4 kun qoldi. Xullas, sozlamalar haqida shu qanaqadir muammo bo'ladigan bemalol izohlarda yoki bizning rasmiy gruppamizga o'tishingiz mumkin. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetmoqda. Kanalimizga borgan uchun obuna bo'lishni, like bosishni, izohlarda o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Inspektor bilan jarimalarsiz harakat qiling.